Assalomu alaykum hurmatli yurtdoshlar. Namangan avtomashina bozoridan Labo qatorlarga keldik. 2000-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilibdi. Narxi qancha so'rayapsiz buni? 5000 kam bor. Variant barter yo'llarga kelishamizmi? Navbatdagi Labo avtomobilimiz 2009-yilda ishlab chiqarilgan o'rdak Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilibdi. Variant barter yo'llarimiz hamma yo'g'i bor. Kelishtirib beramiz. Oldindan 3000 berishadimi? 2000-3000 bo'lsa kelishaveramiz. Oldindan 2000-3000 berishsa qancha muddatga? Holatiga qarab kelishaveramiz. Yilgami, oygami? 1 yilga ham bo'laveradi, a? Bo'laveradi. Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Sizlar bilan men Umarxon, siz Umarxon Abdullayev kanalini tomosha qilyapsiz. Hurmatli yurtdoshlar, Namangan avtomashina bozoridan sizlar uchun Labo avtomobil narxlarini chiroyli qilib syomka qilib kelganman. 2000-3000 pulingiz bo'lsa, 1 yilgacha variant yo'li bilan sotib olishingiz mumkin bo'lgan Labo avtomobil narxlaridan syomka qilganman. Videoni ko'ringlar, video yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldirishni unutmang. Sizlar men uchun kanalimga obuna bo'lib, like bosib, kanal do'stlaringizga podelitsiya qilib, podeshka qilsalaring, sizlar so'ragan mashina narxlarini qoldirmasdan chiroyli qilib syomka qilishga harakat qilaman. Qani unda video rolikini ko'rishga o'tamiz, ketdik. 2002-yilda ishlab chiqarilgan navbatdagi Labo avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan. Xo'p. Balonlarimiz 12li balon yangi holatda turibdi. Bu yoqda akkumulyatorlarimiz holatda, yangi holatda. Xo'p, mana bu tomonda gaz balonimiz. Yukxonamizni holatda, chiroyli holatda turibdi. Narx qancha ekan buni? Xo'p. Narx qancha ekan aka buni? 5500. Kami bor, a? Variant barter yo'llariga iloji bormi kelishishi? Ozmoziga bor. Ozmoziga bor, a? General davrni safarmeleni bo'ladi. Tomga bagajlarni o'rnatib chiroyli qilib jihozlab qo'yishibdi. O, ana. Och qo'ying. Ichki salonlarimiz, oyoqdagida linoleum, sidinamiz holatda, chiroyli holatda turibdi, rulimizda yozgi chexollar, torpedamiz holatlari yangi holatda, eshik ashivkalari chiroyli holatda, ana tom ashivkalari. Oldi choklarimiz holatda, yangi. Bir 4500 puli bo'lsa, bir oyga variant qilib beramiz, a? Barter yo'lichi. Damas'ga chiqib beramiz. Damas'ga barter qilamiz. General davrni safarmeleni bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93li 938 1900. Malaka bozori bersan. Qadirdonlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. 96-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilini kesib Labo'ga aylantirib qo'yishibdi. Hujjatlari bo'lgan, a? Narxi qancha so'rayapsiz? 5200 kelishtirib beramiz. 5200 kelishtirib beramiz. Variant barter yo'llarimiz bormi? Yo'q, faqat shatrga. Faqat naqdga. General davrni safarmeleni bo'ladi? Bo'ladi. Rasodlar yo'qmi? Rasodi yo'q. Rasodi yo'q. Motor, korobka hammasi zo'r, a? Aha. Balonlarimiz yangi holatda turibdi. Mana ko'rib turibsizlar, 12 kg balon ekan. Ichki salonimiz. Oyoqdagida linoleum, sidinamiz holatda, juda chiroyli holatda, kujinday holatda. Eshik avshivkalari kujinday, tom avshivkalari ham chiroyli holatda turibdi. Torpeda qismlarimiz holatda. Orqa tomonini tonirovka qilib qo'yilgan. Xo'p, oldi choklarimiz holati ham yangi ekan. Akkumulyatorlarimiz, orqa balonlarimiz, gaz balonimiz, bezrasxod mashinamiz, yukxonamiz holatda. Aka, Labo xizmati o'zingizdanmi? Damas olib kelishsa tayyorlab beramiz, a? Qanchaga bitadi hujjatlar bilan birgalikda? 12 kelishamiz, 13 milliondan 15 milliongacha bitadi. 13 milliondan 15 milliongacha. Bo'ldi, baho qilishdimi, bermaganingiz bo'ldimi? Yo'q, birinchi bozorga chiqdi. Birinchi bozori. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 94-li. 590 5565. 5565, a? Malaka bozorim bersin. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas avtomobilini kesib Labo'ga aylantirib qo'yishibdi. Holatini ko'rsatib o'taman. Narxi qancha so'rayapsiz? 5800 ga ham bor. Variant barter yo'llarichi? Faqat naqdga. Bo'ldi.
General davernins afarmelini bo'ladi, bo'ladi. Tomga bagajlari o'rnatib chiroyli qilib qo'yishibdi. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'qib bo'lgan. İçki salonlarımızı ko'rsatib o'tamiz. İçki salonlarımız. O yoqdagida linoleum oldichoklarimizni holati yangi. Sidinamizni holatlari ham chiroyli holatda. Bar o'rnatib qo'yilgan. Torpedo holatlarimiz chiroyli holatda. GFC magnitofonlarimiz 451389 km yurgan provegimiz. Tom afshivka holatlarimiz chiroyli holatda turibdi. Rasodlar yo'q-a? Rasodlar yo'q, biz rasxod. Akkumulyatorlarimiz holati yangi, mana tag qismlari. Bir ko'ringlarchi, ma'qul kelsa telefon qilib gaplashaverasizlar. Yukxonamizning holati chiroyli holatda. Bermaganingiz bo'ldimi buni? Endi keldik. Endi keldik. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93lik. 495 400. 400. 400. 400. 400. 400. 400. 400. Qadirdonlar, mashinamizni bir ko'ringlarchi. Mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar. Yo'lda qilib kelishtirib beradilar, xudo xolasa. 2001-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yishdi. Holatini yaxshilab ko'rsatib o'taman. Aka, narxini qancha so'rayapsiz? 5300 ga ham bor. Variant barter yo'llarimizchi? Barteri bor. General davernis afarmelini bo'ladi. Xo'p, rasxodlar yo'q-a? Rasxodlar yo'q. Balonlarimiz 13li balon, o'rta holatda, kalpaklar to'qib qo'yilgan. Tomda bagajlar o'rnatib qo'yilgan. Bu qanday ochiladi? To'rtta deganda. Ichki salonlarimiz. U yoqdagida linoleum, sidinamizni holatlari chiroyli holatda, oldi choklarimizni holatda. Torpedo qismlarimizning holati ham chiroyli holatda turibdi. Rulimizda kujinli yozgi chexollar, bar o'rnatib qo'yilgan mashinamizga afshivka qismlarimizning holati chiroyli holatda. Xo'p. Akkumulyatorlarimizning holati yangi. Mana tag qismlari. Bermaganingiz bo'ldimi? So'rab turibdi. Telefon qilsak gaplashaveramiz, ha? Ikkixonamizning holati chiroyli holatda. Gaz balonimiz. Xo'p, mana bez rasxod dedilar, zannimas korobka. Hammasi yaxshi holatda. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 94li. 309. 90 30. Ushbu telefon raqamlarga murojaat qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Hurmatli yurtdoshlar, yana bir Labo avtomobilimizni ko'rsatib o'tamiz. 2006-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan ekan. Narxini qancha so'rayapsiz buni? 6000 kam bor, ha? Variant barter yo'llarimiz kelishamiz. Xo'p. Xo'p, mashinamizni holatdan ko'rsatib o'tamiz. General davernis afarmelini bo'ladi. Xo'p. Balonlarimiz holati yangi, kalpaklar to'qib qo'yilgan, 13li balon. Ichki salonlarimiz, eshik afshivkalarimiz chiroyli holatda turibdi. Oyoqdagida linoleum oldichoklarimizning holati yangi. Sidinamizning holatlari ham chiroyli holatda, rulimizda kujinli yozgi chexollar. Yurganimiz 180701 km probegi. Bu tomonda audio tizimlarimiz, torpedamiz holatlari yangi, tom afshivkalari ham chiroyli holatda turibdi. Kel aka, rasxodlar yo'q-a? Ham yo'q. Bo'ldi, bermaganingiz bo'ldimi? So'rashyapman. Qanaqa mashinani barter qilamiz? Damas'ga. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 93li. 776 8200. Maylaka bozori bersin. Bir mashinani ko'ringlarchi, ma'qul kelgan bo'lsa telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar. Navbatdagi Labo avtomobilimiz 2004-yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan ekan. Buni narxi qancha ekan, aka? 5600 kam bor. Barteri Damas'gami? Barteri Damas'ga. Balonlarimiz yangi holatda turibdi. Ichki salonlarimizni ko'rsatib o'tamiz. Eshik afshivkalarimiz chiroyli holatda. Oldi choklarimizning holati ham yaxshi. Oyoqdagida linoleum, sidinamizning holatlari chiroyli holatda. Torpedamiz holatlari yaxshi holatda. Probegimiz 552700 km. Afshivka qismlarimizning holati. Xo'p, Delkor akkumulyatorlarimiz yangi holatda, orqa balonlarimiz. Xo'p, temir balon.
İki hanımız da halatı. Oldu tamamdan umumi görünüşü. Aka hazır ki telefon numarasına telefon kılışadı mı? Hop. Malaka bozorun versin. 2006 yılda işlep çıkarılıyan ördek damasını kesip laboga aylantırıp koyuştu. Halatını yaşlayıp kursu bu tamam. Narhın kaç soruyorsunuz bunu? 5.5 kem var. Varent barter yollarımız fakat nakdiye. Balonlarımız yangi holatda kalpaylar toqib qo'yilgan. 12li balon. Ichki salonlarimiz. Oyoqdagida linoleum, oldi cho'klarimiz holati yaxshi. Dinamiz holatlari ham chiroyli holatda turibdi. Torpedamiz holatlari provegimiz 157039 km yurgan. Arshivka qismlarimiz, tom arshivkalari chiroyli holatda turibdi. Rasodlar yo'q ha? Rasodlar yo'q. Akkumulyatorlarimiz holati yaxshimi? Mana taki kısımları. İki hanımızı halatı. Vermeyeniz bu oldu mu? Vermeyeniz bu oldu mu? 4700-4800'e vermediyiz. Üstü yazmaz koysa bir oranıza. Telefon rakamı izleyip koyun. 94'li. 156. 31-83. Şu bu telefon rakamına müracaat kılığa yolda qilib kelishtirib beradilar. 2009 yılda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib laboga aylantirib qo'yishibdi. Narxini qancha so'rayapsiz? 5000. Narxini? 6000. 6000 kam bor. Variant batareya yo'llari? Kelishamizmi? Kelishamiz. Telefon qilsa bo'ldi. General davernis afarmelena bo'ladi. Rasodlari yo'qmi? Rasodlari yo'qmi? Rasodlar yok, 12'li balon, kalpaylar toqib qo'yilgan. Üç hanamızı holati chiroyli holatda. Mana tagi kısımları bir ko'ringlarchi. O'shlarimiz ma'qul kelsa telefon qilib gaplashaverasizlar. Orqa tomondan umumiy ko'rinishi. Akkumulyatorlarimiz holati yangi. İçki salonlarni ko'rsatib qo'yaylik. Keling. O'zingizni qasmi? İçki salonlarımız, oyoqdagi linoleum, oldi cho'klarimiz holati, yaxshi holatda. Torpeda qismlarimiz holatda. Arshivka qismlarimiz. Audio tizimlarimiz. 455500 km yurgan. Oldi tomondan umumiy ko'rinishi. Bermaganingiz bo'ldimi? Baho qilishdimi? O'zim baho qildim. Bo'ldi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99'lu 302 66-74. Malaka bozorun versin. Hurmatli yurttaşlar, 2020 yılda işlep çıkarılgan Zavodskoy Labo avtomobilini korsup otaman. Bir kureylerçi 9000 kambor deyaptılar. Balonlarımız yangi holatda, 12'li balon. İçki salonlarımız. Oyoqdagi de linoleum, oldu çöklerimiz holatda. Vapşudar holatda, moşinamız da holatda ideal. Sidinamizning holati yangi salafalar bilan birgalikda turibdi. Zavodskoy audio tizimlarimiz, torpeda holatlarimiz. Endigina 37000 km yurgan mashinamiz. Arshivka qismlarimizning holati ham chiroyli holatda turibdi. Mashinamizda shunga qilib qo'yilibdi. Hop, yukxonamizga tunkalardan qarab mana ko'rib turibsizlar, chiroyli holatga keltirib qo'yishgan. Gaz balon o'rnatilgan 65 talik temir balon. Tay qismlari chiroyli holatda. General davernis afarmelena bo'ladi? Bo'ladi. Bermaganingiz bo'ldimi? Endi keldi. Endi keldi. Variant barter yo'llari kelishtirib beramizmi? Faqat naqdmi? Telefon raqamingizni aytib qo'ying to'g'a. Toksan törlü 914 2002. Maldoğa bozorun versen. Kadır dolar moşinamız makul kegen bosa telefon kloğrasla yolda kılıp geliştirip eradılar. Assalamu alaikum hürmatlı yurttaşlar. Namangan avtomashina bozordan labokatorlarga keldik. 2000 yılda işlep çıkarılgan Damas'ını kesip laboga aylantırıp koyulupdi. Narhan kaç soru yapsın bunu? 5000 kem bor. Variant barter yollarga kelişeniz mi? Fakat nakdga. Xo'p aka. Sakitska balonlari o'rnatib qo'yishdi. Balonlarimiz o'rta holatda.
Mana ikki xonamiz holatda, chiroyli holatda. Yon qismlarga tunkalardan qadab chiroyli qilib qo'yishibdi. Mana tag qismlari gaz balon bu yoqda. Orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz. Akkumulyatorlarimiz bu yoqda. Xo'p, mana tag qismlari 14 li balon. Aka rasxodlari yo'qmi buni? Zadnimoz korobkalar yaxshi ha? İçki salonlarımız, oyoq tagida linoleum, sidinamizda holati yaxshi holatda. Rulimizda yozgichi xollar, torpedamiz holatlari chiroyli holatda, audio tizimlarimiz. Shifka qismlarimizda holati yaxshi. Oldi cho'klarimizda holatlar ham yaxshi ekan. Aka general davernes afarmeleniya bo'ladi? Bo'ladi. Xo'p. Bermaganingiz bo'ldimi? Yo, hala baho bo'lmadi. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99. 99 li. 970. 23 13 ha? Malaka bozori merzan. Qadirdonlar, mashinamiz ma'qul kelgan bo'lsa, telefon qilaverasizlar, yo'lda qilib kelishtirib beradilar, xudo xolasa. Hurmatli yurtdoshlar, yana bir Labo avtomobilini ko'rsatib o'tamiz. 2003 yilda ishlab chiqarilgan Damas'ni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilgan. Narxi qancha so'rayapsiz aka buni? 5,5 ming kam bor. Variant barter yo'llarimiz general davernis bo'ladi. Rasxodlari yo'qmi? Zadnimoz korobka. Hammasi joyda. Motor qilib qo'yilgan yangi. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'qib qo'yilgan, 12 li balon. Ichki salonlarimiz. Oyoqdagida linoleum, sidinamiz holatda yangi, ko'zingdek. Xo'p, mana eshik obshivkalari ham chiroyli holatda, torpeda qismlarimiz holatda, juda chiroyli holatda. 96224 km yurgan. Obshivka qismlari holatda. Aka yurgani o'zinika. Hop, oldi cho'klari chiroyli holatda. Akkumulyatorlarimiz holatda yaxshi aka, akkumulyator. Ana tag qismlari, gaz baloni. Mashinamizning orqa tomonidan umumiy ko'rinishi, yukxonasining holati chiroyli holatda, ko'rib turibsizlar. Hop. Telefon raqamingizni aytib qo'ying aka. 93 li 050 73 49 72 49 Malaka bozorim bersin. Nima qilasiz? Damasni Labo'ga aylantirib berish xizmati bor. Navbatdagi Labo avtomobilimiz 2009 yilda ishlab chiqarilgan o'rdak Damasni kesib Labo'ga aylantirib qo'yilibdi. Aka hujjatlari bo'lgan ha? Hujjatlari bo'lgan. Narx qancha ekan? 6000 kam bor ha? Variant barter yo'llarimiz hamma yo'g'i bor, kelishtirib beramiz. General davernis afarmeleniya bo'ladi. Xo'p. Balonlarimiz yangi holatda, kalpaklar to'qib qo'yilgan mashinamizga 13 euro diskka. Xo'p, mana tag qismlari chiroyli holatda turibdi. Gaz balonimiz, temir balon. Orqa tomondan umumiy ko'rinishimiz. Yukxonamizning holati tentlari bilan birgalikda. Chiroyli holatda turibdi. Zadnimoz korobkalar hammasi zo'r ha? Akkumulyatorlarimiz holati bez rasxod. Rasxod yo'q. Oldi choklari ozgina zanglab qopti shu yerda. Oyoqdagida linoleum qancha yurgan bu? Ha, yurgan o'sha 2009dan beri yurgan. Bo'ldi. Rulimizda yozgichi xollar, torpedamizda holati yangi, obshivka qismlar. Variantga oldindan qancha bersa, variant qilib beramiz aka. Kelishaveramiz. Yengil qilib ayting. Xudo xolisi tez sotib turamiz, telefon qilishadi. Oldindan 3000 berishadimi? 2000-3000 bo'lsa kelishaveramiz. Oldindan 2000-3000 bersa qancha muddatga? Holatiga qarab kelishaveramiz. Yilgami, oygami? 1 yilga ham bo'laveradi, ha? Bo'laveradi. Bo'ldi. Bartergachi? Bartirga mashinasini ko'ramiz. 80 dan tepas, lubboy qanaqa mashina? Bo'ldi, gap yo'q. Telefon raqamingizni aytib qo'ying. 99 li. 99 li. 981. 981. 54-54. 54-54, ha? Malaka bozorim bersin. Qadirdonlar, mana variant barter yo'llarga kelishtirib qo'ydim. 2,5 ming, 3 ming pulingiz bo'lsa, holatiga qarab 1 yilgacha variant yo'lini kelishtirib berdik.